Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram va muhtarama mu'min va mu'minalar, Bani Isroil o'zlari orziqib kutgan oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni qabul qilmadilargina emas, balki u zotga va keltirgan islom dinlariga qarshi bor vujudlari ila murosasiz kurashga qo'zg'aldilar. Vaholanki na Muhammad alayhissalomning o'zlari va na sahobalari bu mumsik yahudlardan pul mol ham so'ramagan va biror yomonlik ham qilmagandilar. Juhud yuragida adovat qanchalar bo'lish kerak ediki, hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga butkul ziyonsiz osh-non so'ramayotgan ish Yasribda mu'minlarga Qur'on oyatlarini tilovat qilib berayotganlarida yahudiylar tinglovchilar orasiga suqilib olib masxara qilib o'tirardilar. Ashabi kiromlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bizning holimizga rioya qiling va oyatlarni shoshmasdan qayta o'qing degan ma'noda ro'ino ya Muhammad desalar, shu joyda turgan yahudiylar ko'ngillari o'ta buzuqligidan nopok tillarini burab talaffuzda o'xshash, ammo ma'nosi haqorat omuz bo'lgan ro'nat yengiltak bo'lmoq ya Muhammad deb ovoz berardilar. Shuning uchun Alloh taolo mu'minlarga bu so'zni emas, shaklan boshqa, lekin ro'ino bilan ma'nosi bir bo'lgan unzurno so'zini ishlatishga amr qildiki, endi bu ayyor yahudlar ushbu so'zni hech qanaqasiga aylantira olmay qoldilar. Allohu akbar. Ey mu'minlar, ro'ino demanglar, unzurno denglar va quloq soling, kofirlar uchun alamli azob bordir. Baqara surasi 104-oyat. Endi insonlar o'zaro uchrashganlarida oddiy salomlashib qo'yish nima degani? Biroq yahudiylar shunda ham musulmonlar oldidan bir odam bo'lib so'rashib o'tib keta olmaydilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ro'para bo'lganlarida assalomu alaykum, ya'ni sizga tinchlik, omonlik bo'lsin deyish o'rniga assalomu alaykum, ya'ni sizga o'lim bo'lsin derdilar. Shuning uchun Alloh xabardor zot bu toifaning shu qilig'i haqida ham Qur'onda ogohlantirib, ularning jazolari jahannamga kirish ekanini bildirdi. Qachon ular sizning oldingizga kelsalar, sizga bir ibora bilan salom berurlarki, Alloh sizga o'sha so'z bilan salom bermagan edi. Yana o'zlaricha nega aytayotgan so'zimiz sababli Alloh bizni azoblamayapti derlar. Ularga o'zlari kiradigan jahannam azob to'g'risida kifoya qilar. Bas naqadar yomon oqibat bu. Mujodala surasi 8-oyatdan. Biz musulmonlarni har ko'rganlarida bizga doimiy ravishda faqat o'lim tilash yahudona odatlari hozirda ham qolmagan, bil'aks yanada avjiga chiqqan. Bunga o'zimiz ham guvoh bo'lganmiz. Vatandaligimizda, bizning ko'chamizda yoshi kattaroq bir o'zbek xola kunlardan birida yahudiy qo'shnisi unga yillar davomida assalomu alaykum deb kelayotganini fahmlab qolib, "Hoy, menga qara, sen hali menga bir umr o'lim tilab kelyapsan ekanmi? Hoy, qurib ketgur juhud" deyishi bilan davomli jinoyatida qo'lga tushgan haligi qo'shni yahudi pismaygancha shipillab o'z havlisiga kirib ketgan. Bo'lmasam bu xola islomiy da'vatchi ham emas, hatto namozxon emasdi. Hozirgi kofirlar to'qib olgan atamaga ko'ra
terroristga bo'lish yo'qda tursin. Faqat o'zbek bo'lgani uchun bu baribir musulmon qavmdan, baribir Muhammadning ummatidan sallallohu alayhi vasallam. Hozir benamoz bo'lsa, ertaga namoziga, islomiga qaytadi. Chunki u baribir kalimago'y degan e'tibor bilan Yahudi unga o'lim tilab yurgan. Bo'lib ham kimga yillab faqat yaxshiliklar ko'rib kelgan yon qo'shnisiga, keksayib borayotgan bir ojiza ayolga, yana qayerda? Isroilda emas, shu ayolning o'z vatani bo'lmish musulmonlar yurti O'zbekistonda bo'layotgandi bu tahqir. Bu xola hamma qo'shnilari qatori ushbu Yahudi qo'shnisiga ham har ko'rganda yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, yaxshi yuribsizmi deb faqat iliq muomalada bo'lganini ko'rardik. Endi shungaki bu Yahudi har kuni o'lim tilab yurgan bo'lsa, uning yuragidagi maraz qanchalar ekan. Bu haqda Alloh o'z do'stlari mu'minlarga bunday marhamat qiladi. Ey mu'minlar, o'zlaringdan boshqalarni, ya'ni g'ayri dinlarni sirdosh do'st tutmanglar. Ular sizlarga zarar yetkazishda kuchlarini ayamaydilar va sizlarni qiyinchilik mashaqqatlarga duch kelishingizni orzu qiladilar. Ularning sizlarni yomon ko'rishlari o'z og'izlaridan oshkor bo'ldi. Dillardagi adovatlari esa yanada kattaroqdir. Agar aql yurgizsangizlar, sizlar uchun oyat alomatlarini aniq ravshan qilib berdik. Hoy mu'minlar, sizlar ularni yaxshi ko'rasizlar u ular sizlarni suymaydilar. Oli Imron surasi 118-oyat va 119-oyatdan. Dar haqiqat zahar solmoq emish kasbiy chayonning. Umuman Yahudiylar bilan ozmi ko'pmi muomala qilib ko'rgan yahudmas kishi, ularning hatto poyafzol yamoqchisi, sartaroshi yoki gazli suv sotuvchi eng oddiysi ham o'zini dono, uddabro, o'tkir, buni esa ahmoq, befahm, lapashang hisoblashini, o'zini yuqori, buni esa past sanab muomala qilishini sezib qoladi. Zotan bunday hayotiy tajribalar Yahudiyning tag tomirlari, fe'l atvorini-yu qilmish qidirmishlarini bilishimiz ularning sayyuhnist bitiklarida ha bunday deyayotganlari mana bu ekanda deb fahmlab borishimizga imkon beruvchi kalitlardir albatta. Bu Yahudiy toifaning ayniqsa asri saodatda qilgan qilmishlarini ko'rib, ularning haqiqatan ham tekkanga tegib, tegmaganga tosh otadigan bir balo ekanlariga amin bo'lasiz. Misol uchun Madina bozorida xarid qilayotgan bir muslima ayol Yahudiylarga nima yomonlik qilgan edi? Uning yopinchig'ining bir chetini oyog'i bilan bosib turish, bu ayol turib ketganida bosh yuzi ochilib ketganiga xoxolab kulish Yahudiylarga nima kerak edi? Tinch turolmaslik fe'llari o'shanda o'z boshlariga musibat keltirib, o'sha Yahudiy qavmi Madinadan surgun bo'lib ketmaganmidi? Badr g'azotidan keyinchi musulmonlar o'zlaridan bir necha marta ko'p bo'lgan Quraysh kofirlarining ustidan g'alaba qozonib Madinaga qaytganlaridan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Yahudiylarni to'plab, "Ey Yahudiylar, siz mening haq payg'ambar ekanimni Tavrotdan o'qib bilgansiz. Bas shunday bo'lgach, boshingizga Qurayshliklarning kuni tushmasdan avval menga qarshi turishni bas qilinglar" dedilar. Shunda ular, "Sen urush ilmidan bexabar bo'lgan bir guruh johil Qurayshlikni yengganing bilan g'ururlanma. Bizning zo'rligimizni biz bilan urushganda bilasan" deb kibrlanganlarida jumladan mana bu oyat ham nozil bo'ldi.
ey yahudiylar, siz uchun biri Alloh yo'lida jang qilgan, ikkinchisi kofir bo'lgan ikki guruh orasidagi to'qnashuvda ibratli hodisa bo'lgan edi. Ular musulmonlar o'z ko'zlari bilan kofirlarning 2 baravar ko'p ekanini ko'rib turar edilar. Alloh esa o'zi istagan kishilarni g'olib qilish bilan qo'llab-quvvatlaydi. Albatta bu voqeada fikr egalari uchun ibrat bordir. Oli Imron surasi 13-oyat. Lekin yahudiylar ibrat olmadilar. Agar islomdan oldin ular Yasribda Avs va Hazraj arablarini doim bir-biriga urushtirib kelgan bo'lsalar, endi Makka mushriklarini va Madina munofiqlarini mu'minlarga qarshi fikrlar, yo'l yo'riqlar berib, qo'llab-quvvatladilar. O'zlarining zo'rliklari bilan kerilganlar Madinadagi uchala Yahud qabilasidan bittasi ham musulmonlarga qarshi ochiq maydonga chiqa olmadi. Faqat atrof arab mushriklarini yangi islom davlatiga qarshi mudom gijgijlash va urush qilgani to'plab kelish bilan shug'ullandilar. Allohning elchisidan biror yomonlik ko'rmaganlarini e'tirof etganlari holda o'zlari ahd va paymonlarini buzaverdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xizmatlaridagi yahudiy bola orqali u zotni sehrladilar. Bir yahudiya ayol go'sht pishirib chiqarib, payg'ambar alayhisalomni zaharladi. Yahudlarning bir qavmi muzokaraga chaqirib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'tirgan joylariga tomdan boshlariga katta toshni tashlamoqchi bo'ldi. Keyin ham islom ichida shiyalikni boshlab bergan, yolg'on hadislarni o'zlaridan to'qib kiritib yuborganlar orasidagilar ham ummat ichida ko'plab ixtiloflarni boshlab bergan yo avj oldirganlar, xalifaliklarimizda barcha fasodni yoyganlar va ularni qulatishda faol qatnashganlar da ayni ana shu yahudiylar bo'ladilar. Xususan oxirgi Usmoniy xalifaligimizni tugatishda sayyuhnizmning asoschilari zo'r berib uringanlar. Hozirda ham islom ummatining boshini qovushtirmaslik, fitnalar va ixtiloflardan chiqartirmaslik qora ishlarining ustida aynan yahudlar turgandirlar. Nima uchun bu ahli kitob biz musulmonlarni bunchalar yomon ko'radilar? Mana buning javobi. Ayting, ey ahli kitob, sizlar biz tomonimizdan yomon ko'radigan narsangiz faqatgina bizning Allohga, o'zimizga nozil qilingan kitob Qur'onga va ilgari nozil qilingan kitoblarga iymon keltirganimiz, sizlarning ko'pchiligingiz esa fosiq itoatsiz ekanlaringizdir. Moida surasi 59-oyat. Demak, biz Qur'on ahlining Xudomiz Alloh bo'lgani va Qur'ondan boshqa ularning kitoblari Tavrot, Zabur va Injilga ham iymon keltirganimiz ahli kitobning bizga nisbatan adovatini keltirar ekan. Yana ularning ko'proqlarining fosiq, Allohga itoatsiz ekani buning sababi ekan. Ahli kitobning bu fosiq itoatsizligi shu darajadaki Qur'onni qabul qilish u yoqda tursin, hatto o'zlarining kitoblari Tavrot va Injilga amal qilmay qo'ygandirlar. Hozirgi Yahud va Nasoroda na namoz, na asl roza, na ribot jihod va boshqa chin tavhid dinining ibodatlaridan asar ham qolmagan. Faqat nafslariga moslab o'zlari to'qib olgan din nomidagi ozgina narsalar qolgan xolos. Shuning uchun Yahud va Nasoro aslida o'zlarining Tavrot va Injil dinlarida ham bo'lmagan bedin kofirlar bo'ladilar. Ayting, ey ahli kitob, to Tavrotga, Injilga va sizlarga Parvardigoringiz tomonidan
nozil qilingan barcha narsalarga amal qilmaguningizcha hech qanday narsada dinda emassizlar. Moida surasi 68-oyatdan. Endi shular biz musulmonlardan to ularning dinlariga kirmagunimizcha bizdan rozi bo'lmas ekanlar. Holbuki ularning dinlari yahudiyat va nasroniylik mana asl bedinlik ekan. Yahudi va nasroniylar to siz ularning diniga kirmaguningizcha hargiz sizdan rozi bo'lmaydilar. Ayting, Allohning yo'ligina haqiqiy yo'ldir. Baqara surasi 120-oyatdan. Biz musulmonlar ularning kitoblariga iymon keltirganmiz, alhamdulillah. Xo'sh, ahli kitob ham bizning Qur'onimizga iymon keltiradilarmi? Sizlar hamma kitobga iymon keltirasizlar u ular sizlarning kitobingizga iymon keltirmaydilar. Oli Imron surasi 119-oyatdan. Ey mu'minlar, mana shular sizlarning diningizga iymon keltirishlariga orzumand bo'lasizmi? Holbuki ulardan bir guruhi Allohning kalomini eshitadilar-da, so'ngra uni anglab olganlaridan keyin bilib turib o'zgartirib yuboraveradilar. Baqara surasi 75-oyat. Bu hech qanday mudhish jinoyatdan-da tab tortmas yahudiylar haqidadir. Endi Bani Isroilning Allohning so'nggi payg'ambariga qanday munosabatda bo'lgani mavzusini yakunlar ekanmiz, yana bir haqiqatni aytmay ketolmaymiz. Yahudiylar payg'ambar kush ekanlarini bildik. Xotamul Anbiyoga ham ular bir necha bor suiqasd uyushtirganlarini ko'rdik. Bu zoti sharifni yoshlik chog'lardayoq yahudiylar o'ldirmoqchi bo'lganlarini ham o'qidik, eshitdik. Ammo Muhammad sallallohu alayhi va sallamga vafotlaridan keyin ham boshqa birorta payg'ambarga qilinmagan qabih jinoyatlarini sodir etib kelmoqdalar. Yahudiylar o'zlarining bir bayramlariga musulmonlarning kichik yoshdagi bir o'g'il bolasini o'g'irlaydilar-da, uni qoni ko'paysin deb bir muddat shokolad, shirinliklar bilan boqadilar. Keyin unga Muhammad deb ism qo'yadilar va un tortilgan surpaga turg'azib qo'yib, har tomondan qo'llaridagi shirinliklarini ko'rsatib, "Ma Muhammad, kel Muhammad" deb chaqiradilar. Bolakay qandni olaman deb borsa, qo'llaridagi bigiz bilan "Ma sanga Muhammad" deb sanchib oladilar. Go'da qochib boshqasiga borsa, u yahudi ham xuddi shunday sanchib oladi. Bolaning qoni oqib, oyoqlari ostidagi unga qorishib boraveradi. Shu alfozda musulmonning go'dagini to o'lgunicha sanchib, qonini obdon oqizib, shunga xamir qorib, bayramona kulchalar pishirib, hayitlik qilib, o'zaro ulashib yeydilarki, mana Muhammadning qonini ichdik deb. O'zlaricha payg'ambarimizdan qasd olganlari bu. Juhudlar Muhammadur Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga hayotliklarida erisha olmagan qotilliklarini vafotlaridan keyin ham u zotga suiqasdlarini shu tariqa davom ettirmoqdalar. Yuraklaridagi kin va adovatlarining nechog'ligini ko'ring. Abdurazzoq birodarimiz mana shunday yosh bolalik chog'larida ko'chalarda o'ynab yurganlarida bir yahudi erkak "Yur, marojna olib beraman" deb qo'lidan yetaklab olib ketayotganida opachalari tortib olib qolganini so'zlab bergandilar. Shunday qilib, juhudlar faqat payg'ambar kushgina emas, imkonlari bo'lsa, payg'ambar xo'rlik qilishdan ham tab tortmaydigan odamxo'rlar bo'lishlarini ham mana ko'rsatib turgandirlar. Mavzuning davomini inshaalloh yana suhbatlashamiz. Diqqatingiz uchun tashakkur. Vassalomu alaykum
va rahmatullohi va barakatuh.